Pastga kirish tegmagan ekan, ochilmagan dedim-da. Kirishga ochilgan ekan. Necha pul deyapsizlar? Endi 95lar bor. Tog'day so'rasang tepada beradi deydi. Shuda endi. So'raring qani. Kimlar mana mashina? Mana shu o'g'lim deyapti. O'zingizdan ham? Ha. General chiqargan shundan maqsad. 95ni bilmadim, 80 million aniq lekin. Raskasi yo'q, a? Kiringlar bilan ishi. Qo'ylarni eshik olmash. Ha, yaxshi pul bo'ldi. Bular gap 80 million beraman akalar. Mana shu orqangizdagi mashina 80 million sotilgan. Avtomat. Avtomat lyukli. Yo'q, bu mexanika заводской metan. 19 заводской metan. Shu. Nima deysiz o'zi aka? 80 million naqd pulga so'rayapman. 80ni bir narsa deyishim bilmadim. 85lar. Yo'q, kelishtirib so'radim. Ochiqcha ko'ring. Buni tepaga olib chiqib, yoki yoshingiz katta ekan, agar o'g'lingiz kelib 95 million desa, men 70 million so'raychi edim. Man ochiqcha ko'ring. O'zingiz yoshingiz katta, 95 lar deyapman deganingizga, mana shunday keltirib so'radim. O'zi bugun ishlamayman. Hozir siz mashinangizdan keyin mashina ko'rmayman baribir. Bo'ladigan bo'lsa mayli. Men keldim, bitta mashina olib ketaman. 80 million bersangiz, ochiqcha ko'ring, 1 million qo'yib sotaman. Xohlasangiz shaqdan kimgadir kerak bo'lsa, aka menga bering 81 desa, Shayx akaga beraman, Instagramga qo'yib yuboraman. Kim olsa ham dokumentga kelasizki, dokument kelgan paytingiz o'zi sizdan ham so'raydi, Akmal aka chindan 80 millionga sotuvdingizmi deb. Men 1 million qo'ya oldim deydi. Bilamiz endi. Buva, nimadir demang, o'sha nimadir deb men qo'yganman 1 million. Ochiq ko'ring. 80ga bor-da, to'g'ri. O'rtaga xarajatlarimiz bor, masalan, o'zim otay. Rulovoy kolonkalarimiz yangi qo'yganman. Qadab chiqaman. Mana ko'rsatishim bilan minamiz deydi. Balon qo'yilgan. To'g'ri aytyapsiz. To'g'ri aytyapsiz. Biz ishlamaymiz. Pulga olib kelib turavermaylik. Bir savobga ham ishlaylik. To'g'ri. Mana- To'g'ri, lekin hamma narsa ham me'yori bilan bo'lgani yaxshi-da. Bering. Joyiga 80 ga bermagan bo'lsangiz mayli, men ham 80 olmayman. 81 million beraman, 82 million sotaman. Shu kun bitta mashina olib ketsam bo'ldi. Biron nima deganingizga 1 million qo'yib yubordim. Mashina 81 ga berganman. Avtomatini ham. Avtomat puli bo'ldi. Buva. Yo, u narxlar olmaydi buva. Yo. Ikkitasi ko'rdi ham, shuning uchun men osmondan olganim yo'q. Agarda eshiting, 80 ga ko'rgan, hozir 80 ga ko'rganda ham aytib turibsiz. Yoshingiz katta, qarang, buva. Agardaki mana bu kapoti bilan eshigi o'ziniki bo'lib, родной bo'lib turganda edi mashinangiz 85 millionga bir og'iz so'rashdan so'rab olaychi edim mashinani qo'lingizdan. Olgan ham baraka topadi nasib. Ya barak topsin. Man ham xuddi sizda kim olsa shu yerdan, hozir shu yerdan kimdir mashina olsa, sizdan olganini bilmaydi. Qayerdan olding desa, Osiyodan bor oldim deydi. Siz mashina sotasizki, men bu yoqqa bersam misol bu yoqqa, bu yoqqa boradida borki, sizda 30 aytmaydi, palonchi akadan oldim demaydi. Osiyodan oldim deydi. Buva. Sotgan ham shu, olgan ham shu. Savdo qilmangda barakani bosing. 81 million naqd pul. Bo'lsa bosing. 5dan bir narsa o'taydi. Ya. Bosing, boshqa nima endi. Qattiq savdo qilmangda ko'ngil. 81 yaxshi so'radim. Yerga urmadim, buva, unday demang, unday. Ya, yerga men ham qilayotganim yo'q. Unday demang. Yerga urib so'ramadim. Bo'pti, xo'p, qarang. Bir narsa qo'shing. Bir narsa qo'shilib bo'lsa, ikki qo'shildi, uch bo'lib qoladida endi ega sotilish narxi. Endi faqat rozi bo'l. Qarang. Qayerdan sizniki? Sirdaryo? Sizniki ham Sirdaryo. Xo'p, qarang aka, обзор ni aytaman. Ya tushadi, iloji yo'q aka. Ha, qarang. 2019 заводской metan Gentra 230 ming yurgan ekan aka. Krelosi bilan eshik alishgan ekan, qolgan joyini ko'rolganim yo'q. Man loy mashina. Vakuumlarga rozi bo'lasiz. Tushundingizmi? 82 million so'm oldim aka. Sirdaryodan kelgan ekansiz. 83 million bo'lib o'tyapti. Sizdan men 1 million so'm pul ishladim. Bildingizmi? Rozimisiz shu pulingizga? Rozi bo'lsangiz bo'ldi.